avval bo'lsa ham narx-navodan xabaringiz bor-ku, to'g'rimi? Mashinalarni surishtirib yurgan bo'lsangiz, aynan mana shu qo'yayotgan AMG'imizni livoy joyiga solishtirib ko'ring-da. Mercedes GLE AMG 53. Haqiqiysi, mana buni qarang, rullada shunchalik grafika qiladigan rejimlar bor. Monitorda o'zgarishini ko'ring. Undan tashqari, mana bu ko'ryapsizmi? O'rtada mana do'popchalari deydimi? Shulari ham faqat AMG da bo'ladi. Mana bu xilib ovozlarini qo'shadigan, olib tashlaydigan pnevmani yumshoq qattim qiladigan pnevma podveska, undan tashqari karbon detallar, buyurtma akustika sistema, полный panorama head-up display, полный kuzov shumka ham bo'lgan. Mana qarang. Mana bitta ko'ring, oldi diska perforatsionniy, orqa diska, mana shuni ham $8,000 diska deyishadimi? Bilasizmi? GLE'larni surishtirib yurgan bo'lsangiz, 2023lari, AMG emaslari, 350-450lari nech pul? Ya'ni AMG emaslarini puliga srachniga AMG'sini bosib yuborasiz. Oldi chasti bron, polniy shumka, top-toza, qop-qora 2023 75 ming probeg, srachniga 88,800 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Nasib qilsa hammaga shunaqa mashinalarni almashtirib minish bor-ku, bosib yuboringlar. Bunaqa narxga har doim AMG, GLE 53 li chiqavermaydi.